bugun buxorolik g'allakorlarning ham qalbi shodi xurramlikka to'lgan kun vohamiz g'allakorlari va soha mutaxassislarining o'tgan kuz faslida ulkan xirmonlarni yaratish maqsadida boshlagan ezgu say harakati joriy yilning yoz fasliga kelib o'z natijasini ko'rsatdi oltmishu o'ndan olti ming gektar maydonga kelgan g'alla ekinlaridan ko'zlangan hosil qirmizi don saranjomlab olindi albatta bu natija zamirida katta mehnat tashkilotchilik namunalari mujassam yanada soddaroq aytadigan bo'lsak agrar sohaning yetakchi tarmog'i g'allachilikda asosiy e'tibor viloyatimizda faoliyat yuritayotgan fermer qishloq xo'jaligi va klaster korxonalarining moddiy manfaatdorligini oshirishga ichki bozorni bug'doy un va un mahsulotlari bilan uzluksiz ta'minlashga hamda bugungi kunda jahon hamjamiyatiga katta tahdid solayotgan oziq ovqat taqchilligi ta'sirini kamaytirishga munosib hissa qo'shishga qaratildi masalan o'tgan ikki ming yigirma ikkinchi yilda fermer va klaster korxonalari tomonidan to'rt yuz yigirma to'rt ming tonnadan ortiq g'alla o'rib olinib gektarlar hosildorligi yetmishu o'ndan ikki sentnerni tashkil etgan edi ikki yuz ellik bir ming tonnadan ortiq g'alla fermer xo'jaliklari va aholimiz ixtiyorida qoldi natijada yil boshiga nisbatan yil oxiriga kelib bir kilogram g'allaning bozor narxi o'ttiz qirq so'mga arzonlashishga erishildi bu raqamlar dasturxonimiz to'kinligi xonadonlarimizning tinchligini ta'minlashga munosib ulush bo'lib qo'shilmoqda joriy yilda ham vohamiz g'allakorlarining erishgan mehnat natijalari yanada salmoqli bo'ldi oltmishu o'ndan olti ming gektar maydonga g'alla ekilib undan mirishkor g'allakorlarimiz mo'l hosil yaratishdi ikki ming to'qqiz yuz sakson to'rt nafar fermer xo'jaligi va o'n birta g'allachilik klasterlari tomonidan to'rt yuz oltmish to'rt ming tonnaga yaqin g'alla yetishtirildi va har gektar maydondan yetmish olti sentnerdan hosil olishga erishildi davlatga bir ming tonna tovar hamda o'n ming tonna jami bir yuz ellik to'rtu tonna don sotish ta'minlandi albatta g'allakorlar tomonidan hosil barakasini o'rim sifati belgilaydi degan ibora bekorga aytilmagan shu ma'noda mavsum uchun barcha o'rim kombaynlari transport vositalari ko'chma ta'mirlash ustaxonalari atriyatlar va shtablar to'liq tayyor holatga keltirildi 189 ta g'alla o'rim kombaynlari 950 ta tə don tashish mashinalari 40 ta tə ko'chma ta'mirlash ustaxonalari 40 ta tə yoqilg'i tashish vositalari o'rimga jalb etildi tashkilotchilik ishlari samarasi o'laroq qisqa vaqt ichida zafar marrasi egallandi axtdiga qat'irometan tuman g'allakorlari o'rin mavsumida karvon karvonboshchilik qilishdi tumanda 2023 yil hosil uchun 251 nafar fermer xo'jaliklari tomonidan 5980 gektar maydonda bo'shoqli don ekinlari parvarishlanib davlatga 12830 tonna saradon yetkazib berildi tuman g'allakorlarining vegetatsiya davrida qilgan fidokorona mehnatlari o'z samarasini berdi g'alla parvarishi bilan bog'liq agrotexnik tadbirlarni o'z vaqtida olib borgan ilg'or fermer xo'jaliklari har gektar yerdan sakson to'qson sentnardan hosil olib tuman xirmoniga o'zlarining munosib hissalarini qo'shdilar Tumanımızda 2023 yılında 5.980 hektar galla ekildi, yetiştirildi ve bu galla iki de klaslarımızda yetiştirildi. Asosan bu klasterlarımız, Romitek klasterimizde 250 de firma Kocalı'dan İborat bölgen dalalarda yetiştirildi ve BST klasterimizde 1650 hektar BST klasterinin uzda yetiştirildi. Bana bugün görüp durup galladan yüksek maralarga eriştik. tumanimiz viloyatda birinchilar qatori bo'lib rejalarni oshiq bilan bajardilar ayniqsa tumanda o'rim yig'imga alohida hozirlik ko'rilgani yigirma to'rtta yuqori unumli don o'rim kombaynlarining kunu tun ishlashi uchun shart sharoit yaratib berilgani mavsum unumini oshirdi tuman g'allachiligidagi bu muvaffaqiyat qishloq xo'jaligida iqtisodiy islohotlarning jadallashgani klaster tizimi faoliyatining yo'lga qo'yilgani fermerlarning moddiy manfaatdorligi yerga mulkka bo'lgan egalik hissining oshganligi ishlab chiqarish jarayonlariga zamonaviy usullarning izchillik bilan joriy etilganligi o'z samarasini berdi yigirma uchta fermer xo'jaligi ikki ming yigirma uchinchi yil g'alasi uchun besh yuz oltmish yetti gektar yerga g'alla ekilib bir ming <laughs> yetti yuz ellik ikki tonna davlat rejasini bajardilar e, Hosullorlik 75-80 sakson atrofida bo'ldi tumandagi zafarobod 2000, kozim bobo olim xidoy zamini safarobod akram qo'hna buxoro to'ra jo'ra umar asad polvon yangiobod 2 fermer xo'jaliklarida 75-80 sentnerdan hosil olindi dehqon uchun hech bir yil oson kechmagan u doimo tabiat injiqliklari uning o'ziga <Sessizip> xos sinovlari bilan kurashib sidqidildan mashaqqat chekib maqsadiga yetadi bu yilgi g'alla ekinlari parvarishi davrida vobkentlik g'allakorlarga ham qishning o'ta sovuq bahor faslining esa quruq ob havosini kuzatilgan suv taqchilligini yengib o'tishga to'g'ri keldi shunday bo'lsada vobkentlik marishkor dehqonlar ularga yelkadosh bo'layotgan qishloq xo'jaligi korxona va tashkilotlari mutaxassislar g'allachilikda har bir agrotexnik tadbirni oqilona amalga oshirishi tufayli ko'zlangan hosilni yetishtirishga erishdilar olti ming ikki yuz o'n gektar maydonga kelgan aleksevich starshina vassa kabi serhosil navlaridan yuqori hosil olindi tumanimizda joriy e, yilda olti ming ikki yuz o'n ikki gektar g'alla g'alla ekilgan e, bunda g'alla erish davomida yigirmaga yaqin kombaynimiz g'alla erish mavsumida qatnashdi bular otryad usulda ish tashkil qilinib e, bobkent tumanimiz e, davlatga g'alla sotish rejasini o'n ish kunida bajardi g'alladan bo'shagan maydonlarda oziq ovqat xavfsizligini olish maqsadida e, sabzavot poliz e, mahsulotlarini ekish ham rejalashtirilgan e, buni sifatli mahsulot olish uchun e, fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi e, tomorqa xizmatlari tomonidan sifatli urug'lar yetishtirib beriladi vayetishtirib bergan urug'larni ham fermerlarga ham o'sha kam ta'minlangan fuqarolarga yetkarib beramiz tomorqa xizmatlarimiz tomonidan va yetishtirilgan mahsulotlarni bozor narxlarida sotib olib eksport qilish ishlarini amalga oshirish ham ko'zda tutilgan ayni kunda har gektar maydondan yetmish sakson sentnerdan hosil yig'ishtirib olinayotgani tuman g'allakorlarining sidqidildan qilgan mehnati natijasidir bu muvaffaqiyatga erishishda tumandagi yangikent oltin zamini akmal g'affor murshod zamini ziyodullo akobir haydar diloron zamini ilyos istam farmon mohitobon mavluda kabi fermer xo'jaliklarining hissasi salmoqli bo'ldi ayniqsa g'allachilik klasterlari va fermerlarga mahsulotni bozor narxida erkin sotish huquqi berilgani daromadning yuqori bo'lishini ta'minlamoqda hali tumandagi ekin yerlarining qariyb yarmida o'rim yig'im qizg'in davom etmoqda aytish mumkinki fermer xo'jaliklari ixtiyorida omborda qolayotgan saradon salmog'i ham davlatga sotilganidan kam bo'lmaydi demak mehnat jamoalari moddiy manfaatdorligi yanada barakali bo'lishi tayin kezi kelganda ta'kidlash joizki tumanda rejadan ortgan hosil hisobidan mahallalardagi temir daftar ayollar daftari yoshlar daftariga kiritilgan oilalar va ularning fuqarolariga shuningdek kam ta'minlangan hamda ehtiyojmand xonadonlarga bug'doy va somon yetkazib berilayotgani ham xalqimizga xos bag'ri kenglik namunasidir qolaversa hududda g'alladan bo'shagan maydonlarga takroriy ekin ekish ishlari ham allaqachon boshlab yuborilgan yerga sharbat usulida sug'orish mahalliy o'g'it kiritish kabi agrotexnikalarni bajardik o'rim jarayoni davom etyapti yani mana fermer xo'jaliklarimiz omborlarimizni e, donga to'ldiryapti xalqimiz dasturxonini nonga to'ldiryapti mana bu dehqonlarimizga shunaqa issiq kunlarda kuch quvvat tilaymiz bularni eng yaxshi yutug'imiz bu yil to'qson to'rt sentnergacha eng yuqori natijamiz to'qson to'rt sentner osildorlik oldik g'alladan bo'shagan maydonlarni rejalashtirdikda mana shu mahallalarimizda e, ayollar daftari temir daftarda kam ta'minlangan oilalarga taqsimot qilib berish ularni suv bilan ta'minlab e, erta kuzgi oziq ovqat ayniqsa juda katta reja bilan qilyapmiz mana sabzi yetishtirish kuzgi hosillar yetishtirish hamda suv tanqisligini hisobga olib mana shu bir marta sug'orish holatida tayyor bo'ladigan kungaboqar mosh hamda soya o'simliklarini e, e, yetishtirish uchun sxematikasini qilib oldik urug'larni tayyorladik xudo xohlasa bo'shab kelayotgan yerlarimizni tozalab ekish jarayonlarini boshlayapmiz hududimizga e, ilm fan yangiliklarni kiritib kelyapmiz mana o'rnoy mirzayeva fermer xo'jaligiga yomg'irlatib sug'orish uslubida e, bug'doy yetishtirdik unga barcha mineral o'g'itlarni kiritilishini o'sha yomg'irlatib sug'orish purkash orqali kiritdik e, samaradorligi juda yaxshi natija berdi so'nggi yillarda qishloq xo'jaligida to'plangan boy tajribani ilmiy asosda uyg'un olib borayotgan olotlik g'allakorlar ham joriy yilda g'alla maydonlaridan barakali hosil ko'tardilar hududda bevosita g'allachilik tarmog'i bilan band bo'lgan ikki yuz bir nafar fermer xo'jaliklari va ular bilan shartnoma tuzgan ta'minotchi agroklaster tomonidan besh ming olti gektar maydonda bo'shoqli don parvarishlandi va shartnoma rejasiga muvofiq davlat qabul maskanlariga o'n ikki ming uch yuz o'ttiz besh tonna g'alla topshirildi olototr klaster mchj biz to'rt yuz gektar g'alla shartnoma qilganmiz bundan tashqari besh yuz gektar yer o'zlashtirib ikki yuz gektarni to'liq aborotga kiritganmiz don ekkanmiz shu urug'likni yuqori hosil olish uchun rossiya davlatidan ellikta urug' olib kelib ekkanmiz bundan tashqari mana shu tomchilatib sug'orish yomg'irlatib sug'orish yuqori hosil olishga eng asosiy mana lazer dilnavozlar bilan teksislab ekkanmiz sifatli ekish bo'lgan o'z hisobimizda mchj hisobida uchta yangi kombaynimiz bor mtp hisobidagi yettita kombayn nosos surganligi uchun klaster o'z hisobimizdan biz bir milliard qariy bir milliardga yaqin pul o'z vaqtida berib shu vaqtda urish taktikasini ishga tushirish uchun yol qo'yganmiz undan tashqari fermlar hisobida ham kombayn bor uni ham yetti yuz sakson million pul mablag' o'z vaqtida berib ishga tushirganmiz olib borilgan ishlar natijasida besh kun ish kunida g'alla o'rim rejasini bajardik mana bugun viloyat g'alla rejasini bajarayotgan ekan biz hammamiz mana shu barcha barcha shu mehnatkashlarga rahbarlarga mexanit suvchilar hammasini tabriklayman bu g'alaba bilan yutuq bilan tumandagi said chori saxovati bozor jabbiyev norboyjon ergashev sohibjon rahimov g'afor haydar kabi fermer xo'jaliklari davlatga don sotish shartnoma rejasini viloyatda birinchilardan bo'lib bajardilar bizning mana shu olat tumanimizda mana bizning yusuf Maxsumov fermer xo'jaligimizda ham juda katta o'zgarishlar bo'ldi biz mana shu yil Alekseyevich urug'ini ekib shundan 95 sentner hosil olishga erishdik albatta bunday hosil olish bizni xiyolimizda bo'lmagan edi mana klasterimizda b borilayotgan o'g'it va boshqa mana shu dori mahsulotlarini o'z vaqtida yetishtirib berishi va mana shu xo'jaligimizda ham o'z vaqtida ish haqilarini berib borilishi va yana mana shunday omillarning hech qachon uzilish bo'lmaganligi sababli bo'lib turgan ishlar bu shuning uchun biz mana bu yil yana ko'proq hosil olishga erishmoqchimiz mana klasterimizdan o'tgan yilki mana shu urug'ni super elita olib kelgan bu yil biz elita etib shuni ekganmiz mana bu yil ham yo'qori osil oldik mana shunday xirmonimizga mana shunday yuksalish bo'lishi bu vatanimizning yuksalishiga sabab bo'ladi dalada agrotexnik tadbirlarning o'z vaqtida va sifatli olib borilgani hosilni qisqa muddatda yig'ib olish maqsadida yuqori unumli o'rim kombaynlarning safarbar qilingani ularga zarur shart sharoit yaratilgani bir so'z bilan aytganda jarayonning o'zaro hamjihatlik va yuqori suratda tashkil etilgani ana shunday salmoqli natija ko'rsatilishiga zamin yaratdi davlatga o'n ikki ming to'rt yuz tonnadan ortiq saradon yetkazib berildi albatta ekin yerlarning sho'rlanish darajasi yuqori medorativ holati beqaror bo'lgan tumanda g'allakor fermerlar omboriga kiritilgan rizq ro'z manbai ham davlatga sotilganidan aslo kam emas bu ham bevosita tarmoqda band bo'lgan o'n besh mingga yaqin mehnatkashlar fermer xo'jaliklari bilan birga aholi moddiy manfaatdorligini oshirishga ham xizmat qiladi tumanda g'alla maydonlari o'tgan yilga nisbatan bir muncha qisqarganiga qaramasdan yalpi hosil salmoqli bo'lgani hududda yillar davomida to'plangan tajriba mahsulidir ikki ming yigirma uchinchi yil hosil uchun tumanimizda besh ming olti gektar maydonga g'alla ekini ekilgan bo'lib shundan 120 gektar maydonga yomg'irlatib sug'orish texnologiyasini joriy qilganmiz bahor mavsumida g'allarning suvga bo'lgan talabini qondirish maqsadida kollektorlarga ham 50 dan ortiq nasos agregatlarini o'rnatib suv ta'minotini yaxshilashga erishildi mana shu jihatlarni inobatga oladigan bo'lsak yaratilgan xirmonlarda suv suv xo'jaligi xodimlarining ham ulkan xizmatlari yotibdi Bizning kenja tumani qoraolbozor kengliklarida ham har yilgi an'anaga muvofiq g'alladan barakali hosil olindi dehqonchilikning muhim agrokompleksi paxta va g'allachilikda o'ziga xos maktab yaratilgan hududda 5525 gektarda ekilgan g'alla parvarishi yuqori agrotexnik talablar asosida olib borildi o'ziga xos iqlim tuproq va tabiiy sharoitga ega qorolbozor tumanida dehqonchilik qilib hosil xirmonlari yaratish bir qadar mashaqqat talab etadi shunga qaramasdan tumandagi bir yuz nafar fermer xo'jaligida bu yil g'alladan barakali hosil olindi qisqa vaqt ichida tuman g'allazorlardan 12700 o'n besh tonna hosil saranjomlab olindi bir yuz ikki tonna oliy navli bug'doy topshirib davlat oldidagi shartnomaviy rejani bajardik qilgan daromadimiz bozorimizni qishloq xo'jaligi mahsulotlari bilan to'ldirib arzonlashtirishga non e, bug'doy ko'p bo'lsa non arzon bo'ladi xalqimizni yaxshi yashashiga boy bo'lishiga o'zimizni hissamizni qo'shamiz navbahor hududidagi faxriddin fayozbek bo'zachi hududidagi axtam davron ahmad said jarqoq hududidagi zarafshon nurafshon umar sharif kabi fermer xo'jaliklarida gektarlar hosildorligi 70-80 sentnerga yetkazilgani katta yutuq albatta Qorovuzor tumanida starshina hamda alekseyvich urug'lari qadalib o'sha o'z vaqtida agrotexnik tadbirlar bajarilishi natijasida E, fermerlarimiz yuqori hosildorlikka erishib e, har bir gektardan 70-80 sentner o'rtacha e, hosildorlikka erishmoqdalar o'rilgan e, yerlarni e, zudlik bilan takroriy ekin ekish uchun tayyorlab e, ularga e, dukakli moyli mahsulotlarni ekish rejalashtirilmoqda bugungi kunda viloyatimiz g'allazorlarida o'rim ishlari jadal suratlarda olib borilmoqda fermer va klaster korxonalari ixtiyorida qolgan g'alla maydonlaridagi hosilni saranjomlab olish belgilangan rejadagi urug'lik donni tayyorlov omborxonalariga kiritish va ularni agrotexnik talablar asosida saqlash takroriy ekinlar ekiladigan maydonlarni mavsumga hozirlash ishlariga alohida e'tibor qaratilgan 2023 yil g'alla hosilda yetishtirilgan urug'lik donlarini qabul qilinishida agroinspeksiyanig buxoro viloyat boshqarmasi xodimlari tomonidan yetishtirilgan Alekseyevich grom vassa navli urug'lik navlaridi qabul qilinishda har bir nav yüce, va avlodlar bo'yicha qabul qilinishi va alohida alohida saqlanishi bo'yicha agrinspeksiya nazorati ostida qabul qilinmoqda va saralanib dorilanishi bo'yicha nazorat tadbia olib borilmoqda mutaxassislarning hisob kitobiga ko'ra joriy mavsumda viloyatimizda o'rtacha bir gektar g'alla maydonida yetishtirilgan saradon sarf xarajati to'qqiz million so'mdan oshmoqda qo'lga kiritilayotgan daromad esa gektariga yigirma million so'mdan kam emas bundan ko'rinadiki o'rim yig'im davrida har gektar yerdan o'rtacha ellik sentnerdan hosil ko'tarilganda yalpi g'allazorlardan qo'lga kiritilishi kutilayotgan daromad salmoqli bo'lishi turgan gap bundan tashqari viloyatda g'alla hosildan bo'shagan maydonning oltmish ikki ming gektarida takroriy ekin ekish sabzavot poliz mahsulotlari yetishtirish ko'zda tutilgan shu kunlarda soha mutaxassislari tomonidan mosh soya loviya kungaboqar kabi takroriy ekin urug'larini yetarlicha zaxiralash choralari ko'rilmoqda bugun viloyatimiz g'allakorlari chindan ham e'tirof etishga arzigulik mehnat g'alabasiga erishdilar ular yaratgan xirmon esa xalqimizning to'kin sochin va tinch totuv hayotini ta'minlashga yurtimizning iqtisodiy salohiyatini yuksaltirishga xizmat qilishi bilan yanada ahamiyatlidir mehnat zafaringiz muborak bo'lsin aziz buxorolik g'allakorlar